Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Buxoro Gips kanali xizmatingizda, aziz yurtdoshlarimiz, bugun 18 may holati bilan gipslarimizni chiqarishyapmiz. Inshaalloh. Biz hamisha xizmatingizda bo'lamiz. Yana bo'luvchi akalarimiz, mana gipslarimiz tayyor. Gips solishga adashmaymiz. Faqat penoblokchi akalar aytadi, aka, qaysi gipsdan 40 kilosidan to'rtta penoblok, ana shu gips, aka. G7 marka, tozaligini, oqligini qarang. 40 kilosidan to'rtta ikki, to'rtta penoblok beradi. Yuk kelib tushgandan keyin tekshirib olasiz. Oqligini ko'ryapsiz. Buxoro Gips kanali hamisha xizmatingizda bo'ladi, inshaalloh. Gipslarimiz oliy sifatli. Gips olishga adashmaymiz. Qoplarimiz bitta bitta tarozdan o'tyapti. Gipsni oliy sifatli hamisha bizada bo'ladi. Biza xizmatingizda bo'lamiz. Rahmat sizlar uchun. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.